Nexia 2 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Rang. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Spark avtomobili sotiladi. Spark avtomobili sotiladi. 2019 yılda oxirida çıkan. 85 milyon sum aytilyapti, fakat naqd sotiladi. Mana metan gaz balon o'rnatilgan, mana akkumulyatorlari yangi. Sidenalar qiziydi, motor qanaqa? 2.5 likmi? Ha, yangi chiqqan. Motor 1.2 lik motor. Sadmen adashibman. Balonlarni ko'ramiz, balonlari yangi balon. Sidenalar qiziydi bu mashinani. Variant bo'lmaydi, faqat naqd sotiladi. Kraskasi qanaqa kraska? Kraska pitno ham yo'q ekan. Qarish toza. Xrom qilingan bayoqlari. Top super. Koliklari chiqol qo'yilgan, yangi chiqol. Bundaqa shoqlari joyida. Manaqlari ham xrom qilingan. Sidenalar qiziydi, ya'ni abagrev sidena bor. Mexanika. Bayoqlari ham xrom qilingan. Mana bayoqlari ham, mana kolonkalar ustlari ham. Bir sinama mehr berilgan mashinaga. Mana 25 000 km yurgan probegi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, idealni turibdi. Savdosi necha bo'ldi savdosi? 80 milyon 500 bin ismi savda bo'lgan, berilmagan naqdga. Nechta alik bu? 65 talik temir metan qo'yilgan. Bagaj bo'lmaydi, shu bagajni joyini olgan. Nechinchi pozitsiya bu? 2 euro. Sizdan olamiz. Ha, ikkinchi pozitsiya euro varianti. Xo'p, faqat naqdda variant yo'q. Yo'q, variant yo'q. Telefon raqam necha? 97 lik 554 58 Denovda. Nexia 2 avtomobili sotiladi. 2014 yil ishlab chiqarilgan radnoy avtomobil. 2014 yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi radnoy, bitta akkumulyator almashtirilgan, ya'ni yangi akkumulyator qo'yilgan. Gibrid motor, konditsioner gidravlikasi bor, super mashina. Trapan gaz balon o'rnatilgan. Kraskasi toza, qanaqa bir tomchi kraskasi yo'q deyilyapti. Oldin yo'llarini ham ko'ramiz, mana balonlari ham yangi balon. Aylanib ko'rsak, xo'p. Orqaga filtrlar qo'yilgan. Zadni kamera bor. Mejgar pulti o'rnatilgan. Endi orqa salonni ko'ramiz. Salon super. Chiqol. Tojli chiqol taqilgan, ya'ni dermanti. Mashina polni shunga qilingan ekan. Endi bir ko'ramiz. Malibu richak qo'yilgan, audio sistema o'ziniki. Pioner kolonka qo'yilgan deyilyapti. Bu mejigar pult o'rnatilgan. Probegini ko'ramiz. 96 000 km yurgan. O'zini probegi, radnoy probegi 75 million so'm aytilyapti narxi. Savdo necha bo'ldi? 67 milyon 300 bin so'm savdo bo'lgan, berilmagan. Lizingga olsa bo'ladimi yo naqd faqat? Faqat naqdga ya.
Ha. 5-4 milyonda kutuş mümkün, lekin asosan naqdga sotiladi. Qayerda mashin? Denov. Angordiki. Telefon raqamini ayting. 93lik 792 99 32. Nexia 2 avtomobili sotiladi, rangi oq. Kapot va krilosida kraskasi bor. 2014-yil ishlab chiqarilgan. 1.6 motor. Metan gaz balon o'rnatilgan. 54 million so'm aytilyapti narxi. 47 million savdo bo'lgan. Ya'ni berilmagan. Balonlari holati yaxshi holatda turibdi. Kalpak qo'yilgan. Petnolari bor ekan lekin brekda. Endi salonni ham ko'ramiz. Saloni super. Qo'l o'ziniki rezinlar taqilgan, rezin qo'yilgan. Audio sistemi o'ziniki. 279 000 km yurgan probegi. Udar bo'lgan yo'q? Udar bo'lganmi yo'q? Udar yo'q. Udar yo'q. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Buni varantga bilsa bo'ladimi? Varant yo'q. Qayerdiki? Boysundiki. Telefon raqamimiz ayting. 94lik 466 0053. Telefon qilasizlar, faqat narx sotiladi. 54 million aytilishi 47 savdo bo'lgan, ya'ni berilmagan. Nexia 1 avtomobili sotiladi. 2005-yil ishlab chiqarilgan, 50 million so'm aytilyapti. Bitta krilosida kraskasi bor ekan. Motor son trambler, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Metan o'rnatilgan. Bir aylanib ko'ramiz. Balonlari, rabochi balon, champiro balon qo'yilgan. Temir metan o'rnatilgan. Yustalik berish kerak. Salon super. Chiqol taqilgan, faqat sal eskiroq ekan. Tolik bor. Ollarim de chiqarilgan ekan. Sal. U Lacetti bar o'rnatilgan, lekin ancha eski. Probeg 235 000 km yozilgan. Audio sistema qo'yilgan yangi. Shunday holatda 50 million so'm aytilyapti narxi. Savdo bo'ldimi, tog'a? Savdo. 46 bo'ldi. 46 ga bermadingiz-a? Buni variantga bilsa bo'ladimi? Faqat naqd. Naqdga 46 ga bermagansiz. Qayerdiki? Shuchida. Telefon raqamingizni ayting. 97lik 809 55 20. Telefon qilasizlar, mana shunday mashina 50 million aytilyapti. Nexia 2 avtomobili sotiladi, rangi oq. Kraskasi toza, 75 million so'm aytilyapti. 2015-yil ishlab chiqarilgan. Motor gibrid motor, konditsioner gidravlikasi bor. Super konditsioner, metan o'rnatilgan. Bir aylanib ko'ramiz. Kapot ustida kichkina petnosi bor ekan. Balon yangi qo'yilgan.
Pastki ko'rinishidan chiroyli turibdi mashina tashqarida. Salon super. Chiqol taqilmagan o'ziniki. Rezinlari bor. Lasetti bar o'rnatilgan, audio sistema o'ziniki. 139 000 km yurgan probegi. Lekin toza minilgan ekan. Aytilish narxi 75 million so'm. Mana shunday mashina akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Mega batt qo'yilgan. Bu avtomobil variantga berilmaydi, faqat naqdga sotiladi. 68 savdo bo'lgan. Endi telefon raqamini ham ko'ramiz. Aka, nomeringizni ayting. 97lik 550 0017. Qayerdiki? Denovda izim. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Narxi 83 million so'm. Bir tomchi kraskasi yo'q, petnolari ham yo'q, toza mashina, 2015 yil ishlab chiqarilgan. Hattoki yuvilmagan motorlari ko'rib turibsiz, 1.6 motor, konditsioner gidravlikasi bor, ya'ni super konditsioner. Metan o'rnatilgan ekan. Mashina delfin rang. 83 million so'm aytilyapti. Tumankalari bor. Balonlari yangi balon taqilgan ekan, Altair balon taqilgan. Bir aylanib ko'ramiz. Zadni kamera qo'yilgan. Saloni super, shumka qilinganmi? Yo'q, qilmaganim. Lasetti bar o'rnatilgan. Bo'lgan joyi ratni. Mejiga necha? Mejiga video registrator ham bor ekan. Antiradari bor. Antiradar ham ichida. To'rtta yangi balon kecha qo'yilgan. Mejigari. Probegi necha? Probegi 58 000. 58 000 chista yurgani. Chista yurgani. Savdo necha bo'ldi? Bilmadim-man. Savdo 71 bo'ldi. 71 naqdi bo'ldi, ha? Naqdi. Buni faqat naqd sotasizmi, variant ham bo'ladimi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga 83 million aytilishi. Telefon raqamingizni ayting. 99lik 376 23 23. Qayerdiki? Boysun. Nexia 2 avtomobili sotiladi. 60 million so'm aytilyapti narxi. 2010 yil ishlab chiqarilgan. Super konditsioner, ya'ni konditsioner gidravlikasi bor, 1.6 motor, donus, metan o'rnatilgan. Bu kriloda kraskasi bor. Endi bir aylanib ko'ramiz mashinani. Balonlari almashtirish kerak. Bu nechtalik? 80. 80 talik metan temir balon o'rnatilgan. Saloni super. Chiqol o'ziniki, poli qilingan, rezinlari bor. Lasetti bar o'rnatilgan. Mejigar pulti o'rnatilgan. Audio sistema o'ziniki. 261 000 km yurgan probegi. Savdo bo'ldimi aka? 52 million naqdga. Variantga olsa bo'ladi? Yo'q. Yo'q, faqat naqdga. 52 dan tepasini so'rasizlar, 60 million aytilyapti. Qayerdiki? Denovda. Denovda. Telefon raqamingiz? 91lik 969 969 54 89 54 89.